Salam aleyküm aziz dostlar. Sizlerle Said Mahir. Bugün ben yine GAC Aion salonundayım. Bugün sizlerge Aion Wide 2022 yılı hakkında gapirib o'tmoqchiman. O'tgan safargi videomni ko'rgan bo'lsalaring 2021 yıl Aion Wide qisqacha ko'rsatgan edim. O'zim ham yaxshi bilmasdim. Bu safar sal tushuncha olib 2022 yıl bilan 2021 yıl farqlarini ko'rsatmoqchiman. Endi bu mashina ham 2021, lekin 2021 dan foydalanib 2022 degi ma'lumotlarni aytib o'tmoqchiman. Hozir mana ko'rib turgan mashina Aion Wide 2021 yilning 5-chi pozitsiyasi. 2022 yilda 5-chi 7-gacha ya'ni o'shuncha pozitsiyasi bor, lekin farq qilar ekan buyingisiga qaraganda. Nimasi farq qiladi? 2022 yilda 2021 da 1-2 pozitsiyasi 400 km, 410 km yuradigan bo'lsa, bu 2022 yildan faqatgina 1-chi pozitsiyasini 410 km yuradigan qilib, qolgan 2dan nechagacha 2, 3, 4, 5 pozitsiyalarda 500 km yuradigan qilishgan va 6, 7 ni 600 km yuradigan qilishgan. Bu 1-chi farqi. 2-chi farqi masalan uchun kelinglar narxlar haqida gaplashaylik. Narxlari 1-chi pozitsiyasi 17100 dollar. Jinday farq qiladi. Salondagi narx 17100 dollar. Endi agar salondan sotib olinadigan bo'lsa mashinani, Xitoyda ichida strahovka bor. O'sha strahovkani ham sotib olishga to'g'ri keladi. Qimmat emas. Shu bir yana mayda-chuyda nomer taqish boshqa bilan bir 500 dollarcha xarajat ketadi. Endi salondan olingandan keyin mashinani majbur nomer taqish kerak. Bo'lmasam eksport qilishning ilojisi yo'q. Ya'ni salondan sotib olaman degan kreditlarimiz uchun, muxlislarimiz uchun ma'lumot sifatida aytib o'tyapman. Endi 2022 yilda yana farqini aytyapman. Bu 2021 yil 5-chi pozitsiyasi bo'lgani uchun mana luk panoramasi bor. 2022 yildan boshlab luk qo'yilmagan. Keyin 2022 yilda 1-2 pozitsiyasida umuman luk panorama mashinasi yo'q, prosta tom 3 4 dan 5 6 7 ya'ni 3 dan boshlanib qolgan pozitsiyalarda panorama qo'yilgan. Luk qo'yilmagan. Bilmadim, Xitoyda tushunchasi bo'yicha yoki men o'zim bilmayman. Panorama qimmatroq yurar ekan. Yana bu mashina 2021 da bu kravat bo'la olar ekan. Chuqur kirib, mana bu oxirgacha tushar ekan mana bu. U ichiga o'tirib olib, bemalol mana bu katta skrinda televizor ko'rib o'tirsa bo'lar ekan. 2021, 2022 ham bir xil. 2021 da 1-chi pozitsiyada mana bu ekran kichkina bo'lgan ekan. 2022 yilda 1-2 pozitsiyada mana shu ekran kichkina. Katta qilinmagan. Yana farqlardan bittasi, mana bu displeyda mashinani o'sha misol orqasini ko'rsa bo'ladi, oldini kameralarda ko'rsa bo'ladi. 1-2 pozitsiyalarda normal, lekin 3-chi pozitsiyasidan boshlanib 360 gradus, ya'ni mashina tepa hamma yoqdan ko'rsa bo'ladi. 3-chi pozitsiya 3, 4, 5 da bor. 6 bilan 7 da yana bitta narsa qo'shilgan, mashina tagimizni ko'rsak bo'ladi kamerada. Bu 6-7 da bor xolos. Shu farqlari. Keyin yana bitta narsa, mana bu ko'rib turibsizlar, bu 2021 yilda mana qaranglar, mana bu nimada hech qanaqa oynay-poynagi yo'q. Oynay-poynagi yo'q. 2022 yildan boshlab 1-2 pozitsiyasida yo'q. Lekin yo'q, hamma pozitsiyasida bor ekan. 2022 yildan boshlab, ya'ni 2021 dan farqi oynay qo'yilgan va bu yerda knopkasi ham bor, bosib sveti ham yonadi. 2022 yilgi degilar. Yana boshqatdan qaytarib o'taman. Ha, yana bitta narsa bor aytmoqchi. Bluetooth yo'q ekan 1-2 pozitsiyada. 2022 yilda 21 da ham yo'q ekan u. 22 da ham telefon bilan Bluetooth'ga ula bo'lmas ekan. Faqat 3 dan boshlanib 3 4 5 pozitsiyalarda ulanar ekan Bluetooth telefonga. Ha, yana 2021 bilan 22 ni farqi. Mana misol uchun 2021 yilda 2021 yilgi mashina bu ham faqat bu 5-chi pozitsiya. 1-2 pozitsiyada mana bu sovutadigan nimasi yo'q. 2021 da 1-2 pozitsiyasida. Lekin 2022 yildan boshlab mana bu narsa 1-2 pozitsiyasiga ham qo'yilgan. Shu 2022 yilda asosiy yomon tomoni 1-2 pozitsiyaning eng yomon tomonlaridan biri bu Bluetooth yo'q. Panorama luki yo'q. Keyin 360 graduslik
Nima yo'q? Nima deydi? 360 gradusli anaqa. Nimasi yo'q. Haliga kamerasi yo'q. Yana bitta narsa 2022-yil mana faqat panorama. Nimasi ham yo'q, bunaqangi shtorkasi ham yo'q, faqat panorama turadi. Bu 2021-yilda shtorka, panorama, lyuk. Madam menga qolsa 2021-yilgisi yaxshi edi. Ha, yana bitta narsa qo'shilgan 2022-yilga mashinani kaliti, masalan, pip-pip-pip qilib ochib yopilmaydi. Mashinaga yaqinlashgan paytda o'zi mana bu narsalari chiqdi ochilib, mashina ochiladi. Keyin kit mashinadan uzoqlashgan sari pult yoningizda bo'lsa, mashina o'zi qulplanib qoladi. Shu, ya'ni o'zi mashina arzon sifat qilib chiqarilgan mashina edi. 2022-yildan boshlab ayrim funksiyalarini ham qo'shdi. Narxini oshirmagan holatda. Yana eslatib o'taman, bu mashinaning 2022-yilgisi 1-2 pozitsiya. 1 pozitsiyasi 400 km yuradi. 2 3 4 5 500 km yuradi va 6 7 600 km yuradi. Shunaqangi qisqacha ma'lumot. Ha, yana bitta ma'lumotni oxirigacha aytib o'tmayapman narxlari haqida. Narxlariga keladigan bo'lsak, mashinaning 1 pozitsiyasi $17,100 salondagi narxi, 2 pozitsiyasi $18,650, 3 pozitsiyasi $20,250. 4-chi pozitsiya $21,800. 5-chi pozitsiya $21,801 xil, ya'ni 4 bilan 5 $21,800. Xitoyda ham eng ko'p sotilib turgan mashina 4 bilan 5-chi pozitsiya ekan. Chunki 6 bilan 7 ning narxlari qimmatroq, lekin uncha funksiyalar ko'p o'zgarmagan. Eng kerakli funksiyalar 4 5 da mavjud. 3 da endi ayrim narsalar mavjud emas ekan, o'shaning uchun odamlar bari 4 5 ga yopishadi, ko'p farq qilmaganligi uchun. Atigi $1,600 farq deganligiga. Endi 5-chi pozitsiya, 6-chi pozitsiya $22,600 va 7-chi pozitsiya $24,600. Agar shu salondan sotib olaman desalaring, mashinani Xitoyda ichidagi nomer taqish, yana strahovka xarajatlari bor. O'rtacha bir $500 desak bo'ladi. Shu xarajat bilan O'zbekistonga chiqarib yuborsak bo'ladi, ya'ni Xitoydan chiqarib yuborsak bo'ladi mashinani. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Xudo xolasa, yana kelib Ion V buyil chiqmayapti ekan. Endi Ion V Plus chiqyapti. 2022-dan 21-dan chiqishni boshlagan. V to'xtagan. V Plus haqida, S Plus haqida yana shunaqangi to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Omon bo'linglar.